Namanganda ilk bor zottor hayvonlar va parrandalar xalqaro ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Asosiy maqsad chorvachilik va parrandachilik bo'yicha tajriba almashishga qaratilgan. Gollandiya, Germaniya, Avstriya, Turkiya, Chexiya, Pokiston va boshqa davlatlar qolaversa qo'shni respublikalardan keltirilgan zottor chorva hayvonlardan toki parrandayu qimmatbaho qushlarning barini shu manzilda ko'rishingiz mumkin. Ochilish marosimida nafaqat ayni shu yo'nalishlarda fermer xo'jaliklari faoliyatini kengaytirish, rivojlantirish, aholi xonadonlarida ham zottor chorva hayvonlarini, parrandalarni boqishni keng yo'lga qo'yish. Bu borada ularni o'quvlarini ham shakllantirish, eng muhimi daromadlarini yanada oshirish ekanligi aytildi. Uzun quloq mana bu zottor Pokiston qo'ylari xaridorgir bo'ldi. Sabab 250 kilogrammgacha go'sht beradi. Nasldorligi ham yaxshi. Qorabayir otlari esa e'tibor markazda bo'ldi. Bir kunda 50 litrgacha sut beradigan Germaniya va Gollandiya sigirlari, 15 kilogrammgacha go'sht yig'adigan mana bu quyonlarga ham qiziquvchilar soni ziyoda bo'ldi. Ular orasida hindistonliklarni ham uchratish mumkin. Bugungi ko'rgazmada ishtirok etganimdan xursandman, chunki men zottor quyonlarga qiziqaman. Mana bu quyonlar ham menda katta qiziqish uyg'otdi. Qolaversa, bu yerda zottor qoramonlar, qo'y va echkilar odamni hayratga soladi. İlk bor o'tkazilishiga qaramasdan qiziquvchilar soni kutilgandan-da ko'p bo'ldi. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistondan kelgan qo'shnilar ham o'z chorva hayvonlari bilan ishtirok etishdi. Eng muhimi esa kelishuvlarga erishildi. Keyingi yillarda hurmatli prezidentimiz tomonidan sohani rivojlantirish bo'yicha qabul qilingan farmon qarorlarini ijrolari natijasida chorvachilik sohasini rivojlantirishga ilmiy asoslangan innovatsion g'oyalar bilan chorva hayvonlarini yetishtirish evaziga xalqimizga arzon sifatli chorva mahsulotlari yetkazib berishga erishildi. Albatta, bu kabi ko'rgazmalar aholini arzon va sifatli go'sht mahsulotlar bilan ta'minlashda muhim ahamiyatga ega. Tadbirda go'sht va sut mahsulotlari ko'rgazmasi ham bo'lib o'tdi. Endi Namangan zottor chorva hayvonlari va farrandalar ko'rgazmasi har yili an'anaviy tarzda o'tkaziladi. Yuqori kayfiyatda o'tgan tadbir yakunida faol ishtirokchilar rag'batlantirildi.